Miladi 1899-yili İdiqut diyorida mundaq bir ta'sirlik vaqa yuz bergan ekan. Lükchunvangi Sultan Mahmud Pichanning Muran mahallasidagi Soyib Jamol qiz Ana Nurxonni kichik xotinlikqa olmoqchi bo'ldi. Ana Nurxonning Jelil ismli loyiqi bo'lg'achqa Sultan Mahmud Vanga tegishga qat'iy unamabdi. Zalim Sultan Mahmud Van huquq imtiyozidan foydalanib, Ana Nurxonni majburiy amriga elib o'rniga ko'chirib keldi. Ana Nurxon dal shu kuni kechasi eng muvofiq paytda Sultan Mahmud Vanni abchil tig' bilan yaralandirib, intiqomini oldi. Shuning bilan Sultan Mahmud qansirab o'libdi. Qatma-qat sepil qashalar bilan o'ralgan bu sirlik o'rdidan qechib qutulishga ko'z yetmagan Ana Nurxon pok vujudiga g'ubor qo'ndirmagan holda necha kez egizlikdagi derazadan o'zini tashlab bu razil dunyo bilan vidolashibdi. O'zining iffat nomusini va pok muhabbatini qo'g'dash uchun mustabidlarga jang e'lon qilgan qahramon Ana Nurxonning nomi shundan buyon tilloda daston bo'ldi. Ana Nurxonning oshig'i Jelil uning ishqi firaqida hasratlik naqshi g'azallarni aytib olamni chong keltiribdi. Bu yolqinlik naqshilar avloddan avlodga davomlashib ta bugungacha aytilib kelyotadi.
Meni muşu dunyoga opaydi qilib, tug'ib cho'ng qilib, mening eng xo'shallik kunlarimdimi, hem qayg'uli kunlarimdimi meni 5-sirab o'ltirgan otam Rekib Qodirga, opam Hazimxon Hazimga rahmat aytaman. Rahmat.